Hurmatli yurtdoshlar, mana sezonlar ham keldi. Sizlar uchun pul topar avtomobillarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Bir emas, ikkita. Esinglarda bo'lsa, o'rtoqlar, Foton Forland avtomashinamizni ko'rsatgandik. U sotilib ketdi, o'rtoqlar. Juda ko'pchilik успеть qilmay qoldi. Xuddi o'sha variantidan, o'rtoqlar, yana bitta tayyor bo'ldi, aka. Ikkita, xudo xohlasa. Bir emas, ikkita, o'rtoqlar. Xohlaganlarga mana bunday bortlisi yoki bo'lmasa mana meva-cheva toshiyman degan akalarimizga tayyor mana холодильник lari 100% ishlaydigan Ishlaydi. variantidan, ha. Ha, холодильник. Hozir bir chekkadan ma'lumotlarni berib, ko'rsatib o'tib boraveramiz. Aka, birinchi bo'lib mashinadan boshlayveramizmi? Bo'ldi. Oybekjon, assalomu alaykum avvalambor. Do'stlar, qaranglar, 2013-yil, 2013-yil Foton Forland. Xo'p, akalar, buni yaxshi xususiyatlari kuzovi uzunligi 320 ga, eniga 170. 320 ga Ha, 170, ha? 170. Oldi ham ресор балка li, akalar. Bitta O'rtoqlar, ko'rsatib mana o'tasiz. oldi ham Oldi ham ресор li, ресор li, балка li. o'rtoqlar, mana tagidan bitta ko'rsatib Балка li, ресор li, akalar. Лобо da ancha qulay, maqtash emas, лобо ga ish yo'q. Xullas, orqalari ham mana bitta orqalaridan ham ko'rsatib o'ting. Mana. Kuzovni ichlariga bemalol buferlariga chiqib turib, kuzovni ichlarini ko'rsatsangiz ham bo'laveradi. Mana, o'rtoqlar. Ko'taraveradi bemalol. Bemalol. Mana taglarini ko'rishinglar Akalar, mumkin. akalar, orqaga ochiladi. Xohlasa mol, polga, akalar, xohlasa uy sharoitiga nima bo'lsa, aka, tagida запаска lari turibdi. Запаска larigacha bor. O'sha o'ynoqi ресор li, akalar. И mana ramasi manaqangi швеллер ramalidan. Mana. Ramalari швеллер ramali, akalar, baquvvat, zo'ridan, xudo xohlasa. Ramalar butun, ha? Butun, hamma yoq идеальный turibdi. Gazi nechtalik? Gazi bitta 90 talik. 90 talik. Ha, Necha mana. kilometr yuradi, Jamoliddin aka, bu bilan? Shu bilan 330 kilometr bemalol yuradi. 330 kilometr. Yuradi, ha. Qoyil, salonlarni ham ko'rib tursa, mana чехол lari. Ustida lyuklarigacha bor. Tepada mana lyuklarigacha bor ekan. Qoyil. Salonlari ham yaxshi holatda. Yaxshi holatda. Xo'p, mana ham ajraydi, mana yarimi. Mana болтогайка bilan to'rtta bag'ida, to'rttag'ida ajraydi, xohlasa olib tashlashi mumkin. Muammosi yo'q. Xohlasangiz olib qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Mol qo'y toshigani ham tayyor ekanda. Tayyor, xudo xohlasa, mashinamiz 2013-yil, 158 ming пробег yurgan, пробег yurgan, пробег i halol, holati zo'r, xudo xohlasa, лобо dan ancha qulay. Bunimizni, xo'p, akalar, bir bor aytib o'tib ketamiz, narxi 6500 deyapmiz, kelishtiramiz, akalar. 6500. Реально oladiganlar kelsa, xursand qilib jo'natib yuboramiz, kelishtirib beramiz, aka. Kelishtirib beriladi. Ha. Ammo puliga arziydi. Benzinda ham yuradi, akalar, mana baklari bor. Mana Benzin, gaz, xullas xullas yo'q, yuradi. Ha? Yuraveradi, muammo yo'q. Xohlasa benzinda minib ketishsin, xohlasa gazda. Xo'p, hujjatlari joyida. Hujjatlari joyida. Generalni chiqadimi? General, xohlasa generalni, xohlasa оформление, farqi yo'q. Xo'p, akalar, bunisiga o'tamiz. 2014 Variant yil. partiya yo'q, ha, bularga? Yo'q, variant bizda yo'q. Bizda imkon qadar narxga sotamiz, bo'lmasam shu 1 oy, 2 oy atrofida puli yetmaganlarga qarab turilishi mumkin, hali yetmagan joyiga. Yetmagan joyiga. Bu haqida ham ma'lumot aytib o'tib ketaveraymi? Aha. 2014-yil bunimiz. Bu 2014, ha? 14-yil, ha, orqa ko'zi bu bilan bir xil ikkalasi. 320 ga 170. Balandligi 165, bu shunaqa akalar. Холодильник lari, ривка lari ishlaydi, akalar. 100% Xohlasa ishlaydi, 100% ishlaydi. O'rtoqlar, Xohlasa mana. kartoshka, piyoz, Balon. meva, cheva Ko'rib degandek. turibsizlar, yangi balonlar bosib qo'yishibdi. Balonlari zo'r Salon ekan. holatlarini ham mana bir Salon qator holatlari ko'rishlar yaxshi. mumkin. Salonlari bu ham почти bir xil ekan, ha. Чехол lari yangi taqib Mana bu qo'yishibdi. tomondan O'rtoqlar. olib ko'rsatsangiz, orqalari ham bemalol chiroyli ko'rinadi. Mana bu tomondan uni ko'rinishlari. Xo'p, bu ham benzin gazga yuradi, muammosi Benzin, yo'q. metan, benzin, gaz. Bunda faqat ikkita 60 talik bor, 120 ta. Идеальный, holati zo'r, xudo xohlasa. Ishga tayyor. Tayyor, ish Olishadi, yo'q. minishadi, bir Bitta so'm расход i knopkani, yo'q. bitta knopkani bosadi, orqa холодильник lar ishlaydi, kamchiligi yo'q, hamma yog'i zo'r, xudo xohlasa. Mana shu orqalaridan ham bitta ko'rsatib qo'ying. Bu ham orqa mana shu tomonidan. baquvvat ramalisidan bu ham. Bu ham o'sha baquvvat ramada, ha? Ha. O'rtoqlar, mana orqalari holatlarni ham ko'rishinglar mumkin. Mana rama, bu ham o'sha o'ynoqi ресор, mana. O'shandan запаска lar joyida turibdi mana. Mana запаска larimiz, o'rtoqlar, ramalar ko'rib turibsizlar, швеллер rama, buni ham mana baklari turibdi. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q, olishadi, minishadi. Buni narxi nechi pul? Buni ham narxi o'sha 6,5 dan kelishtirib beramiz, tushib beramiz, xudo xohlasa. 6,5 ming kami bor. Kami bor, albatta. Demak, o'rtoqlar, mana Лобо dan ham почти arzon bo'lyapti ekanda. Xudo xohlasa arzon. Lekin nechta tonna yuk ko'taradi bu? 2,5 tonna, 3 tonnagacha ko'taradi. 2,5 3 tonnagacha. Bemalol yuklab ko'rib ham keyin gaplashaveramiz. Xotirjam Xotirjam oladi. O'rtoqlar, mana ma'qul kelsa, ekranda egalarning telefon nomeri turibdi. Bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib, kelib, ustangiz bilan minib, ko'rib, tekshirib, yoqsa mana xarid qilib olishinglar mumkin. O'tgan safar ham ko'rsatgandik, juda ko'pchilik успеть qilmay qoldi. Ha. Sotilib ketib qoldi, o'rtoqlar, mana yana ustakalarimiz tayyor qilib qo'yishibdi. Xo'p, manzil Namangan viloyati. Chustda, akalar. Chust Mani tumanida. ko'rsatib qo'ysangiz, kelishaveradi, akalar, o'zim kutib olaman. Chustga kelaveringlar. Mana akalar, Mana kelasizlar, chiroyli qilib mehmonni qilib, ha aka. Ha, xudo xohlasa. Jo'natib yuborishadi, mana ma'qul kelsa, shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Chiqaverasizlar.